mollarni bo'ynini qiymaslik uchun arka qildik har bir molni bo'ynini osti mana 8-9 sm dan arka qilib hammasi betonlar quyildi g'ishtlarimiz kvadratiga 35 dona g'isht ketadi jumdan har 3 metrda mana har bir stoykamiz 3 metrda qilingan сердечник betonlar berildi assalomu alaykum hurmatli umid rashidov youtube kanali obunachilari ancha vaqtdan beri mana molxona qurilishlarini videosi chiqmayotgan do'stlar bugun sizlarga ko'p obunachilarimiz kutgan videoni qilishni boshlayapmiz yaxshilab o'rnashib olasizlar bugun sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lgan ishlarimiz beton oxir poliga g'isht terish molxonani xullas mol boqishga qanday tayyorlash haqida bugun bitta qisqacha video qilamiz va отдельно bitta video qilamiz mana shu oxirimizni o'zi trurb oxiri bilan ikkalasini farqi narxida qancha raznitsasi bor o'shani sizlarga отдельно bitta video qilamiz beton oxirimizni bir metri qanchaga tushadi i truba oxirimizni bir metri qanchaga ikkalasini farqini hisob kitobini bitta video qilib chiqarib beramiz ho'p kanalimizda yangilar albatta obuna tugmasini bosasiz videolar yoqmalsa laykeni like bosasiz biz videomizni boshladik mana bu yerda molxonamizni ishlarini terish jarayoni va betonlarimizni quyib bo'ldik hozirga bolalar tayyorgarlik ko'rishyapti molxonamiz qurilgan joy sherobod tumani sherobod tumani o'n yettinchi savxozda bu molxonamiz qurilgan ham yozga ham qishga qilib bir e, etaj qilib qurilgan molxona do'stlar mana oldida katta katta derazalar qo'yilgan ham yozda ham qishda bemalol mol boqsa bo'ladi molxonamiz ichi toza besh metr uzunligi o'n besh metr mana bu tomonida yemish xona qilingan to'qqiz metr joyi sakkizta mol sig'adigan qilib joy taxlayapmiz oltita 1 metrden, boqshke, 1, metr, 1, joy, joy, bir metrdan ho'kiz boqishga va mana yerda bir yarim metr bir qirq besh santimetrlik ikkita joy sog'in sigir baylashga joy tayyorlanyapti do'stlar hozir bu yerda mana g'ishtlarimiz terilyapti beton oxir quyildi hozir ichi стяжка bo'ladi endi buyog'iяжка tayyorgarlik bo'lyapti mana g'ishtlarimiz ham kechgacha xudo xohlasa tugaydi ikkiyu yetmish joyimiz ikkiyu to'qson besh joyimizda mol baylaydigan joy i bir yigirmalik yo'lak oxirlarimiz sakson ge besh santimetrga joylashyapti shunday bo'lganda besh metr toza molxonani ichi bo'lyapti g'ishtlarimiz kvadratiga o'ttiz besh dona g'isht ketadi засывкаlari грязный toshlardan засывка qilingan o'n santimetr uklonlari berilgan mana senteridan siydik kanalizatsiyasi chiqib ketadigan joylarimiz qozilgan xudo xohlasa videoni oxirigacha ko'rsangiz o'zingizga kerakli ma'lumotlarni ega bo'lasiz va e, ishimizni oxirida bitgan holatini ham ko'rishingiz mumkin bo'ladi do'stlar Xo'p, bu e, bitta oxirimizda aytdik hozir 1 metri 650 yuz ellik ming olti ming so'm bo'lyapti 2 e, bo'lganda 2 metr bo'ladi shunda sizga 300 qirq ming so'mdan bir metr tushadi установкаlari bilan гдe to besh yuz mingga stoyка harajatini o'zi почhти to'rt yuz ellik ming so'mlarga tushadida bir metri tubiizda hozir endi beton oxirimizni hisob kitobini qilamiz xudo xohlasa qanchaga tushadi ularni ko'ramiz hisoblab mana bir yigirmalik yo'lagimiz bemalol bu yerdan aylanib yem pem yemish berishga qulay joy qilib qilingan do'stlar trubalarimiz elliklik rossiyskiy trubalardan stoykalarni qo'ydik bir metri qirq to'rt ming so'm rossiskiy trubalar bularni metri sementlarimiz hozirgi kunda o'ttiz sakkiz o'ttiz to'qqiz ming so'm bir xaltasi g'ishtimiz o'n sakkizinchi savqozon sotib olindi bir donasi yetti yuz so'mdan endi xudo xohlasa g'ishtlar ham sekin kamayib boryapti g'isht sotib olish salgina qiyin bo'ladi mana ko'rayotgan bo'lsangiz ostiga грязный toshlardan засыпка qilib tramovka qilganmiz yaxshilab so tramovka qilib и сухой замес bilan terilyapti vana mana aziz do'stlar bugun to'rtinchi kunimiz mana shu molxonalarimizdan bitta poliga g'isht oxirlarimiz hammasi no'l faqat bitta kamchilik bor do'stlar mana ko'rayotgan bo'lsangiz mana shu trubalarimizga duga vart qilishimiz kerak edi afsuski svet masalasi sal qiyinroq bo'lgani uchun и uni ustiga svet bo'lganda salgina mm, past svarkamiz ishlamayotgani uchun buni keyinchalik uy degasi o'zim vart qilib olaman dedi dвижок topolmadikma hozir beton oxirida отдельно o'zini video qilamiz deb aytganmiz uni qilamiz mana hozir shunda ham narigi videoni ba'zilar ko'rmasligi mumkin mollarni bo'ynini qiymaslik uchun arka qildik har bir molni bo'ynini ostdi mana sakkiz to'qqiz santimetrdan arka qilib hammasi betonlar quyildi har bir mol mana ip paylash uchun bitta ikkita ikki tomondan bittadan xuddi Bu shunday kолца qoldirib ketildi o'nlik latka lmata bilan dugalar qilinadi ichkarilari mana сtтяжкаlari bo'ldi betonlar i narigi tomonda ham har bittasiga almatra qoldirildi kelajakda mana shunday qilib chegara qilib reshetка qilaman deb akamiz almatra qoldirdilar mana bu tomon bir yigirmalik yo'lagimiz qoldi yo'laklarimizni ham стяжка qilib oldik xudo xohlasa bir ikki kundan keyin bemalol mollarni baylasa bo'ladi havolarimiz ham issiq bo'lib qoldi mana g'ishtlarimiz ham uzunligi o'n metr eni 275 yetmish joyiga g'ish terildi 25 besh santimetri siydik kanali bo'ldi do'stlar mana sentridan tashqariga siydik chiqib ketadigan joy qildik bemalol uklon berilgan 6 santimetr 4,5 yarim metr joyga olti yetti ukloni bor I e bu tomonlarda ham g'ishlarimizga ham uklonlari bor bemalol mollarimiz mazza qilib yotadi do'stlar molxonamiz shlakоblok bilan qurilgan xudo xohlasa bahorda ichkarilari loy shuvo qilinadi mana bu tomondan fortichkalar ham kichik teshiklar qoldirilgan havo aylanishi mana bu tomondan derazalar bor tepalarimiz loy shuvo qilingan bir etaj molxona bu endi ikki etaj qilinmagan bir etaj shunda ham mana sakkizta molga oltita o'kiz ikkita sigirga joy qilindi bemalol boqsa bo'ladi narigi tomon besh metr joyi yana yemish zapas qilish и qoa qo'ylarga ham joy qilsa bo'ladi qilgan ishlarimiz to'rt kunlik ishimiz mana shu e do'stlar endi qishni kunida sal kunimiz qisqa и bu ishdan tashqari yana nar yoqda ikkita qozonga mo'ljallangan o'choq ham qildik ularni ham hozir sizlarga ko'rsatib o'tib ketaman tashqarida hozir kalodусl ham ko'rsataman mana bu tomonda siydik uchun kolodus qildik g'isht bilan atroflarini terib tagi tuproq turibdi bemalol siydik tortib ketaveradi atroflari g'isht qilingan suv pu bu yoqqa o'tmaydi zaxni ham tortib ketaveradi bu ham o'zi normalni bemalol olti yettita molni siydigi mana shunga yer tortib ketaveradi daraxtlarga ziyon yetkazmaydi do'stlar xullas ana shunaqa gaplar <laughs> hammaga rahmat kuzatganingiz uchun и yana mana bu oxirlarida beton oxiri va trurb oxirida xarajatini bilmoqchi bo'lsangiz bundan keyingi videoni ko'rsangiz albatta unda to'liq ma'lumot berib ketamiz g'ishlarimiz donasini aytdik yetti yuz so'mdan har uch metrda mana har bir stoykamiz uch metrda qilingan serdeshnik betonlar berildi mana mm, beton oxirida ostlari beton qilingan mana yana uch metrga serdeshnik полный круговой mana ko'rayotgan bo'lsangiz beton bilan o'ralib chiqilgan g'ishtimiz i̇şte orqa tomoni ham yigirma besh santimetr beton oбщий betonni o'rtasida mana g'isht bo'lib turibdi har tomondan beton qisib g'ishtlarni chiqib ketmasligini ta'minlaydi do'stlar boshqa ma'lumotlar shu har doimgidek qilgan ishlarimiz do'stlar bizni muntazam kuzatib boradiganlar albatta yaxshi bilishadi qanday ishlashlarimizni i keyingi zakazlarimizni ertadan boshlab yana davom ettiraveramiz sog' salomat bo'linglar kanalda yangilar albatta obuna bo'lish esdan chiqmasin video yoqqan bo'lsa albatta laykni like bosish ham Esta görüşündüler.